Onasi xorma. Bugun ham oylik olmadim demaygani. Onasi, kecha aytdim-ku. Do'kondagi tovarlar hali sotilmabdi. Ozgina sabr qilib turinglar deyishyapti. Sabr qilamiz. Kommunal to'lovlardan ham qarzimiz ko'payib ketgan. Ertaga chiroq o'chib qolsa ham ajab emas. O'tiramiz-a, sham yoqib. Ovqat yemishdimi? Bir ovqatlanaylik. Ikkalamiz mazza qilib gaplashib o'tiraylik. Mana, Ha, oshmi? ichidan go'sht qidirib ovora bo'lmang. Go'shti yo'q. Muzlatgich qarang, ichi bo'shab yotibdi. Yoqimli ishtaha. Aka, bilib turibman, hozir qiynalyapsiz. Do'kondagi mollar ham hali sotilgani yo'q. Ozgina sabr qilib turing, 1-2 kunda yaxshi bo'lib ketar. O'zim moshinam benziniga ham bir amalab yetkazib yuribman. Mayli. Sotilib qolar. Aka, yonimda shu pul bor. Shuni olib amallab turing. Sabr qilib turing, hammasi yaxshi bo'ladi. Shunisiga ham shukr. Rahmat. Xo'sh, nima qilmoqchisan? Erimni ishlari yaxshi emas deb ajrashmoqchimisan? Buni turmush deb qo'yibdi. Bir kun unda, bir kun bunda bo'ladi. Mundoq boshqalarning eriga o'xshab restoranga ham olib bormaydilar. Bunaqada yasha olmayman, oyi. Jim bo'l. Restoranga bormaganlarni uyga o't tushyaptimi? Eringni ishlari sal orqasiga ketsa, orqasidan yomonlashga uyalmaysanmi? Bu yo'qchilik vaqtinchalik bo'ladi. Ishlari yaxshiligida maqtarding-ku. Uyini qara, havas qilsa arziydi. Bunaqa yashab bo'lmaydi, oyi. Uchun ovozingni. Vaqtida erimdan noliyverganim evaziga sen otasiz katta bo'lding. Dadang bizni tashlab ketmadi. Uni men o'zimdan sovutdim. Endi sen men qilgan xatoni takrorlamoqchisan. Bilib qo'y. Erni barakasi ayolni tilida bo'ladi. Ahmoq qiz. Assalomu alaykum. Oyijon, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom. Issiqni olib keldim. Voy. Hidini qarang. Butun uyni nonni hidi bosib ketdi-ya. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Uzr, bir daqiqa. Alo? Aka, xush xabar bor. Mollar sotildi. Pulni kartangizga bonusi bilan tashlab yubordik. Yo'q. Rahmat Oybek aka. Sog' bo'ling. Tinchlikmi o'g'lim? Sizlar ozgina gaplashib turinglar. Men shu do'konga chiqib kelaman, ha? Mayli. Xo'p. Eringni o'zingdan bezdirib qo'yma. Aks holda ko'z yoshing to'kilgan yostiq seni sirdoshing bo'lib qoladi. Aqlingni ye qizim.